Mana bahor, Navruz, el-yurt bayram qilyapti. Yerdan yangi maysalar unib chiqyapti. Nashalar, nima? Maysalar, kayfiyat hammada juda ko'tarinchi kayfiyat. Siz o'zingizda qanday hislar paydo bo'lyapti mana shu bahor ayyomida? Men mana shu ertalab turganimda menda ham ko'tariladi, nima? Kayfiyatim. Kechasi ham ko'tarilib ketyapti-da kayfiyatim. Shiradagan odam bo'lmaydi. Endi sizdek sabr qilasiz. Buni ham har faslda ham o'ziga yarasha hali bir jasti. Jasti. Har bir faslda o'ziga yarasha jasti bor. Mana masalan kayfiyatim ko'tarilyapti, kechalari ham ko'tarilib ketyapti, deyapsiz. Endi misol bahorda kayfiyat ko'tarilsa tog'larga chiqiladi, bog'larga boriladi, gulzorlarda yuradi. Sizni qayerlarda yurgingiz kelyapti? Men aka ko'proq qabristonlarga boraman. Hali ke daraxtlarga boraman.